Bu muassasada mana ona sog'inchi, ota sog'inchi, ozodlik. Sog'inch hissi, yaqinlar diydoridan ayrilgan daqiqalar. 22 yoshli Abdulloh sodir etgan jinoyati sabab orzularini armonga aylantirgan harakatini sarhisob qilar ekan, ozodlikdagi hayotiga hech narsa teng emasligini angladi. Bu koloniyada hamma narsa bor. Yeyishdan tortib ichishga hamma narsa bor. Lekin bitta narsa qiyin edi, bu ona sog'inchi. Oiladagi bu mehr yetishmaydi bu yerda. Men hozir uyga borgandan keyin ota-onamning duosini olaman. Onamlarning hidlarini hillab-hillab to'yib olaman. Xizmatlarini qilaman, roziligini olaman. 5 yilga ozodlikdan mahrum etilgan yigitning bor umidi sundi. Achinarlisi bu holatga yolg'iz aybdor uning o'zi bo'lganligidir. Qanchalik pushaymon bo'lmasin, qonun so'zini aytganidan so'ng Navoiydagi 4-chi sonli jazoni ijro etish koloniyasidagi mahkumlardan biriga aylangan Abdulloh muassasada ma'naviy dunyo qarashini boyitishni boshladi. Shu yerda olib borilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, tushuntirish ishlaridan so'ng yigit qat'iy tuzalish yo'liga o'tdi va uning maqsadlari o'zgardi. Yurt boshimizni bu menga bergan bu ishonchini oqlashga, halol mehnat qilishga, halol mehnat bilan oqlashga harakat qilaman, va'da beraman. Abdulloh qatori Navoiydagi koloniyalardan jami 35 nafar fuqaro shu kuni af etish farmoniga ko'ra ozodlikka chiqdi. Muassasa tashqarisida turli viloyatlardan kelgan fuqarolar quvonchi cheksiz. Kimdir intiq kutgan turmush o'rtog'ini, yana kim farzandini qarshi oldi. Shiringul Asoyeva va Sevjor Sattorov zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.